Rassomchilik o'zimizga kasbmas, hayotimizning mazmuni deb hisoblayman. Sababi buni yaratayotganda buni odamlar ko'radi-da, bahramand bo'ladi. Biz bu bizning yutug'imiz deb hisoblayman. Sababi odamlarga qanaqadir biz fikr bag'ishlaymiz, qanaqadir kayfiyatini ko'tarishga, ularni qanaqadir fikrga undashga harakat qilamiz. Bu kelajagi bor soha. Zakat emas edi, bu o'zimiz uchun chizilgan ish edi, prosta o'zimiz uchun qilingan edi, prosta kompozitsiya bo'lgan, video uchun qilingan, portfolio uchun bo'lgan ish edi bu. Bizani kompozitsiya Gagarin i anaqa raketa uchib ketyapti, Rossiya mavzusida bo'lgan. Asosan skver tomonlarga i hozir bilamiz, Toshkent City yoniga. O'zbekistonda ko'plab mana shunaqa devorlarga asarlar yaratishni va odamlar bundan ko'rib zavq olishini va xursand bo'lishini. Bu asarlarni bu albatta kichkina razmerda men xohlardim, juda ham katta-katta razmerlarda chiqishlarini xohlardim. O'zbekistonni mana shu street art orqali dunyoga tanitish maqsadim bor.